Bu tasodif emasmi? Nega aynan hozir Munisa Rizayeva va Jasmin Trans o'rtasida bir xil savollar paydo bo'ldi? Ba'zi haqiqatlar oshkor qilinmaydi. Ular o'rtasidagi gap-so'zlar ortida nima bor? Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Kunning tezkor xabarlarini o'tkazib yubormaslik uchun video ostida like tugmasini bosib qo'yishni hamda kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. So'nggi kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda o'zbek estradasining yorqin vakili Munisa Rizayeva nomi yana muhokamalarda paydo bo'ldi. Ko'pchilikni qiziqtirayotgan savol esa oddiy: u hozir qayerda va qanday ahvolda? Tasdiqlangan ma'lumotlarga ko'ra, Munisa Rizayeva ayni paytda ijodiy faoliyatini davom ettirmoqda. U turli konsert dasturlarida, tantanali marosimlarda ishtirok etyapti. Yangi qo'shiqlar ustida ishlayotgani ham aytilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarda u faol, yangi loyihalar va sahna orti jarayonlaridan lavhalar joylab boryapti. Hozircha uning sog'lig'i yoki faoliyatiga oid jiddiy muammo haqida rasmiy axborot berilmagan. Ammo masalaning eng qiziq tomoni boshqa joyda. So'nggi paytlarda ayrim sahifalar Munisa Rizayevaning nomini Jasmin Trans bilan bog'layapti. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan ayrim postlarda ular o'rtasida qandaydir aloqadorlik borligi haqida taxminlar ilgari surildi. Ba'zilar uni umumiy davralarda ko'rganini yozmoqda, boshqalar esa ular o'rtasida yashirin hamkorlik bo'lishi mumkinligini aytayapti. Biroq hozircha bu gap-so'zlarning hech biri rasmiy tasdiq topmagan. Na Munisa Rizayeva va na Jasmin Trans bu borada ochiq bayonot bergan. Hech qanday huquqiy hujjat yoki aniq dalil ham e'lon qilinmagan. Tasdiqlanmagan ma'lumotlarga ko'ra esa ayrim blogerlar ularning nomini bir voqea doirasida bilvosita tilga olganini ta'kidlashmoqda. Ammo bu ma'lumotlar ham hozircha mish-mishlik darajasida qolyapti. Show biznes olamida bitta surat, bitta umumiy tanish yoki bitta tadbir ham katta shov-shuvga sabab bo'lishi mumkin. Ba'zan esa oddiy tasodif ham katta muhokamaga aylanadi. Shuning uchun har bir tarqalgan xabarga tanqidiy yondashish muhim. Xulosa qilib aytganda, bugungi kunga kelib tasdiqlangan ma'lumotlarga ko'ra Munisa Rizayeva ijodda va faol. Jasmin Trans bilan jiddiy yoki rasmiy aloqasi borligi haqida ochiq fakt mavjud emas. Qolgan barcha gap-so'zlar esa hozircha tasdiqlanmagan. Agar mavzu yuzasidan yangi va rasmiy ma'lumotlar paydo bo'lsa, albatta sizlarga yetkazamiz. Sizningcha bu oddiy mish-mishmi yoki ortida boshqa haqiqatlar bormi? Fikringizni izohlarda yozib qoldiring.